بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز وتنداشل رمضان كريم نج جملة مسلمان عالمة ibodatga bellarini mahkam bog'lab bu kunlarning tunlarini bedor o'tkazib namozlar qiroatlar zikrlar bilan taqsimlab qadr kechasini topish taraddudida bo'lmoqdalar bizning muxlis xalqimiz ham ramazoni karimni uchinchi o'n kunligini alohida ehtimol bilan qarshilashadi mana biz ana shunday do'zaxdan ozod bo'lish dahasida turibmiz birodarlar bugun alloh subhanahu va taoloning marhamati bilan bahol imkon firibgarlikning og'ir jinoyatligi borasida umuman firibgarlik va uning yomonliklari borasida suhbatlashib o'tamiz bu mavzuning muhimligi shundaki firibgarlik doim odamlarga va o'sha odamlar yashaydigan mujtamaaga ya'ni jamiyatga zarar yetkazadi odamlar firibgarlikning ortidan chuv tushib qoladilar mazlum bo'lib qoladilar mollarini qiymatlarini yo'qotadilar turgan turishi insonga zararli narsa shuning uchun alloh subhanahu va taolo bandalarni yolg'ondan qaytarar ekan yolg'onning haromligini tayinlar ekan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mening ummatim yolg'on gapirmaydi yolg'ondan hazir qiladi deb yolg'ondan qaytarar ekanlar firibgarlik mana shu yomonlikning ichidan chiqqan bir bo'g'im ekanligini firibgarlik kerak bo'lsa yolg'on gapirishdan ham ko'ra yomonroq bir illat ekanligini bugun mulohaza qo'yishimiz kerak azizlar firibgarlikni arab tilida yoki sharaiy isloh tilida g'osh deyiladi g'oshshun deyiladi ulamolarimiz aytadilarki firibgarlikning hamma ko'rinishi hamma ko'rinishi shaxslarga va jamiyatga katta zarar yetkazadi hamma ko'rinishi firibgarlikning demak jamiyatga ham shaxsga ham zararlik hisoblanadi dunyo va oxiratga ham zararlik hisoblanadi al g'ashu fil lug'a g'ash so'zining lug'aviy ma'nosiga ka qarasak xoltu shayi g'oyrihi bir narsani boshqa bir narsaga aralashtirishga g'ash deyiladi o'sha <fema> bir narsani ikkinchi narsaga aralashtirayotganda ikkinchi narsa birinchi narsadan qiymati pastroq bo'lishi kerak masalan arablar g'oshallaban deb ishlatishadi g'oshallaban sutni sutga suv qo'shganlarda ya'nixata sutga suv qo'shganlarda g'oshshal laban deydi suv sutdan ko'ra o'sha holatda qadri pastroq bo'ladi suvni sutga aralashtirganlari uchun ana shunga g'ash so'zini ishlatadilar ya'ni firibgarlik darhaqiqat shundayda sutga suv qo'shib sotishda nima ma'no bor ko'proq foyda ko'rish uchun odamlarni aldash bor bu esa firibgarlik deyiladi istilohda esa istilohiy ma'nosida ya'ni al fil fi shariy shar'iy ma'nosi xaltul jayyidi bir rodiiy yaxshi narsani yaxshi emas narsaga sifatlik narsani sifatsiz narsaga qimmatlik narsani arzon narsaga aralashtirishga sharaiy demak istilohda g'osh deyiladi firibgarlik deyiladi Masalan, masalang' vasiyatu ana shuning uchun firibgarlikdan saqlanish robbul alaminning bandalarga demak uh, buyrug'idir tavsiyasidir bu haqda alloh subhana va taolo qur'oni karimda marhamat qilgan va aqimul bil qisti la vaznabil masalan bitta oyatdan keltiramiz al azi o'lchovni uh, adolat bilan tortinglar va tarozida nuqsonga yo'l qo'ymanglar birovga bir narsani o'lchab berganda o'lchovni past qilib berish tarozini e, ko'paytirib ko'rsatadigan qilib ko'rsatish masalan yoki tarozini buzish va hokazo bular hammasi yolg'ondan boshlangan firib bo'ladi firibgarlik bo'ladi odamlarni aldash bo'ladi ko'p dunyo topaman ko'p foyda ko'raman deb odamlarni aldayaptida de. o'zining topayotgan peshona terisi bilan topayotgan halol pulini haromga aylantirib qo'yayotgan bo'ladi banda yoki alloh taolo bismillahir rohmanir rohiym vaylullil mutafifin surasini nozil qildi tarozidan urib qoluvchilarga vayl bo'lsin bular hammasi firibgarlikni bu oldini olish bo'yicha choralar borasida kelgan oyatlar imomi ibn jarir tabariy rahimaulloh aytadilarki faavhul kayla val mizan oyati borasida ya'ni o'lchovni va tarozini to'g'ri qilinglar deydi alloh taolo qur'oni karimda mana shu oyatning tafsirida imom tabariy aytadilarki odamlar o'lchaydigan o'sha o'lchov uh, belgilarini tortadigan tarozilarni hammasini to'g'irlab odamlarning huquqlariga rioya qilinglar deyapti ana shu ma'no chiqadi deyaptilar mufassir yoki imom ibn kasir rohmatullohi aliy aytadilarki <imdian> alloh taolo ala shuayb alayhissalomning qavmini halok qildi nima uchun <imdian> <imdian> ular odamlarga tortib beradigan tarozi va o'lchovlarida odamlarning haqlarini mudom urib qolardilar shuayb alayhissalomning qavmi halokatga duchor qilindilar va sababi nima ekan sababi u qavm odamlarning haqqini urib qolish bilan mashhur bo'lgan ekanlar firibgarlik shu qadar zararli bir jinoyatki buni nafaqat uxroviy qonun qoida qur'on va sunnat bilan jazosi va uning naqadar yomon og'ir jinoyat ekanligi bayon qilinadi balki bu firibgarlik jinoyati iqtisodiy sohasidagi jinoyatlar jumlasiga e kirib jinoyat kodeksining bir yuz oltmish sakkizinchi moddasida ushbu jinoyatga shunday ta'rif berilgan unga ko'ra firibgarlik aldash yoki ishonchni suiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini yoki o'zganing mulkiga egalik qilish huquqini qo'lga kiritishdir deyiladi bir yuz oltmish sakkizinchi moddada va bunga demak Uh, bu jinoyat o'ziga jazo malakasini hosil qiladi e'tibor qilgan bo'lsangiz firibgarlik shunday og'ir jinoyatki ham dunyo qonunlari davlatimiz qonunlari bo'yicha bu jinoyat hisoblanadi va qonunan jazo tayin qilinadi va shar'iy tomondan ham qur'on va hadis kitob va sunnat orqali ham bu jinoyat deb e'tirof qilinadi va unga oxiratda kerak bo'lsa dunyoni o'zida ham jazolar tatbiq qilinadi nima uchun biz firibgarlikdan qochishimiz kerak firibgarlikdan hazar qilishimiz kerak tushunarlik uning ziyonidan qochish uning ziyoniga uchramaslik ammo bu insonlarga voqealarning hodisasi avvalo biz firibgarlikdan qochamiz alloh subhanahu va taoloning amriga bo'ysunish uchun الله سبحانه وتعالى بقرة سورة مرحمة قلد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدُلُّوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ مالنا أرنجزدة نحن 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 أزنجز نحن ن odamlarning molidan foyda ko'rish uchun odamlarni moldan urib qolib yeb foyda ko'rish uchun ularni o'sha mollarni hokimlarga tashlamangizlar degan mazmunda oyat nozil bo'lyapti mana shu oyat karimada alloh subhana va taolo botul yo'lning hammasini harom qilgan imom qurtubiy rahimaulloh o'z tafsirlarida tafsir qurtubiyda bu oyatni sharh qilar ekan alloh taolo botul yo'l bilan hosil qilinadigan demak rizqning hammasini harom qilgan u botil yo'l qimor o'yinlarimi yoki kuch bilan tortib olishmi hiyla bilan aldov yo'l bilan egalik qilishmi hazillashmi farqi yo'q hammasi botil yo'l va hammasi man qilingandir abu hurayra roziyallohu anhudan imom muslim rivoyat qilgan bir hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bir taom sotuvchini yonidan o'tib ketayotganlarida o'sha şey, taom sotuvchi e, demak don sotayotgan ekan hadis sharifda e, marra la subrati ta deyiladi taom sotuvchini yonlaridan o'tdilar faad payg'ambar alayhissalom qo'llarini haligi donning ichiga suqib ko'rdilar barmoqlari nam bo'lib chiqdi ya'ni tagida namlik bor edi dedilar bu nimasi ey taomning egasi deb so'radilar payg'ambar alayhissalom shunda taomni egasiasobatsamau ya rasululloh yomg'ir tegibdida ey rasululloh dedi u zot esa afala jaaltahu taam kay minni dedilar o'shani nam tekkan joyni ustiga qo'ysang nima qilardi ustiga qo'ymaysanmi odamlar ko'rsin toki odamlar olayotgan narsasini ko'rib olsin aldanmasin kim g'oshsha firibgarlik qilsa kim aldasa laysa minni dedilar mendanmas dedilar ibn hajar asqaloni rahmatullohi alayh ana shu hadis sharifning oxirini man g'oshsha falaysa minni har xil turuqlarda har xil ko'rinishlarda kelgan man g'oshshana falaysa minna va hokazo ammo ma'no umumiy kim aldasa bizdan emas kim aldasa mendan emas va hokazo deyaptilar payg'ambar alayhissalom imom imom ibn, ibn hajar asqaloniy fathul boriyda bu hadisni sharh qilib aytadilarki laysa minna degani uh, bu yerda mening sunnatimdan emas degan ma'no beramiz deydilar aslo va aslo musulmon emas deb ma'no bermaymiz deganlar laysa minnada murod bu uh, islom millatdan chiqarish emas bu yerda yoki uning ishini oqlash ham emas albatta uning ishi tahqir qilinyapti noto'g'ri ish sen bu ishni qilib odamlarni aldab mening sunnatimga yurmayapsan degan ma'no beramiz deganlar firibgarlik jumladan hadis sharifdagi ko'rinish odamlarga narsa sotayotib sifati pastini ostiga qo'yib ustiga sifatlisini qo'yib o'sha molni hammasini sifatli narxda sotish bu aldov mana shu ko'rinish firibgarlik lekin bu ishni qilish og'ir gunoh bo'lsada ammo islom millatdan chiqaradigan kufr qiladigan amal emas demoqchilar ulamolarimiz va bizning qavlimiz mana shu o'zi katta gunoh lekin bu gunoh bilan biz u odamlarni islomdan chiqarmaymiz chunki bizning ahli sunna va jamoa aqidasida gunohi kabira bilan inson kofir bo'lib qolmaydi albatta gunohkor mo'min hisoblanadi demak g'osh ya'ni firibgarlikning turlari ko'p ekan birodarlar ushbu hadis sharifdan ulamolarimiz aytadilarki bir nechta turlari bor shulardan biri alg'oshhu fil buyui savdodagi firibgarlik va g'oyruha mialt yoki undan boshqa turlik muomalalardagi firib amallari hammasi yuqorida misoli keltirildi hadis sharifda savdoda uh, firibgarlik o'zi asli iqtisodiy jinoyatda ko'p kuzatilgani uchun savdo sotiqda har xil ko'rinishlari keladi masalan bozorga olib chiqib sotmoqchi bo'lgan molini bir ikki kun davomida sog'masdan go'yoki uning yelinini shishirib ko'p sut beradi deb sotish bu ham firib yoki bozorga olib chiqayotgan moliga ko'p yem va ko'p suv berib qornini shirib masalan chiqarib sotish semiz qilib ko'rsatish bu ham firib masalan yoki molni aybini yashirib sotish bu ham firibgarlikka kiradi va hokazo buning ko'p misoli yoshligimizda paxta terish ishlari bo'lardi sobiq ittifoq davrida biz eslaymizki birinchi sinfdaligimizdayoq sovuq vaqtlar edi kuzning kechki kuz vaqti sovuq bo'lardi paxta terimiga olib chiqilardi birinchi sinf bolasi ham birinchi sinfligimizda paxta terimga chiqqanimizda qo'limiz sovi qoetib paxta terolmaganimizda aka opalarimiz bizga paxta terib berishardi ana shunda ba'zi bolalarning paxta topshirishdan oldin yg o'zini yiqqan tergan paxtasiga tuproq sotishi ustiga suv sepishiga guvoh bo'lardik mana shu ham aslida firibgarlikning bir ko'rinishi va boshlanishi bo'ladi go'yoki paxtasini og'irroq tarozidan o'tkazish uchun va hokazo bugungi asrimizga kelib firibgarlikning bu misollari savdo sotiqda nihoyatda murakkablashib ketdi moshina oldi sotdisida ham ko'p buning misollarini ko'ramiz uy oldi sotdisida ham buning misollarini ko'ramiz gazmol sotayotganda metrlab o'lchab berayotganda yoki kilolab tortayotganda buning misolini ko'plab ko'rishimiz mumkin hammasi savdo sotiqdagi demak firibgar hammasi kirib ketadi yoki fin alg's nasihatdagi firibgarlik nasihatda ixlosning yo'qligi masalan birov maslahat so'rab keladi bir ish egasi ikkinchi bir ish egasiga to'g'ri yo'l so'rab keladi ammo bu ish egasi to'g'ri nasihat bermaydi nonimni yarimta qilamanmi deydida so'rab kelgan odamga noto'g'ri maslahat beradi mana shu ham firibgarlik bo'ladi va shunga o'xshash hamma misollarni keltirishimiz mumkin

xalqini qo'l ostidagilarni yoki o'ziga bo'ysunuvchi qo'l ostidagi ishlovchilarni yoki raiyatini mahallasini aldagan rahbar alloh taolo unga jannatni harom qiladi deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ya'ni mas'ullar o'z rahbariga ishonib turadilar o'z rahbarlari o'z homiylari o'z qo'l ostidagi xodimlarni aldasa bu eng katta aldov bu eng katta firb bo'ladi shuning uchun undaylarga Ta alloh taolo demak jannatni harom qiladi deyilmoqda va ming'osh <laughs> eng katta firibgarlik bu fiddin dindagi firibgarlikdir dinga oid firibgarlik ya'ni dinda firibgarlik yo'q dinga oid ishlarda firib amallari bo'ladi bu eng katta firibgarlik hisoblanadi dinga oid firibgarlik ya'ni dinga dinga bog'liq firibgarlik ishlarida u odam firibgar odam dunyo hayotini xohlayotgan bo'ladi shu ishidan Fazallu va o'zi ham adashadi va boshqalarini ham adashtiradi Fakatamul haqq. haqni yashiradi Va hada umma mana shu ummatni aldash eng katta firibgarlik bo'ladi chunki dinga oid firibgarlikda masalan din nomidan dinga taallug'i bo'lmagan odam dinni bilmagan odam dinni bilaman deb gapirsa ko'pchilikni adashtiradi odamlarning oxiratiga do'zax jannatiga halol haromiga uvol savobiga oid ishlarda odamlarni adashtirishi bilan eng katta firibgar degan nomga sazovor bo'ladi va albatta uning gunohi og'ir bo'ladi biz bilib qo'yishimiz kerakki islom dini firibgarlik borasida juda ajoyib bir ko'lam va chegara tahdid qilgan masalan aytadilarki firibgarlikning haromligi hamma insonga taalluqlidir musulmonga ham musulmon bo'lmaganga ham ya'ni musulmonni aldama boshqani alda degan gap chiqmaydi firibgarlikni hech kimga qilib bo'lmaydi musulmonga ham kofirga ham mushrikga ham nasroniyga ham yahudiyga ham firibgarlik qilib bo'lmaydi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana shundan qaytarganlar inson zotiga hech kimga firibgarlik qilib ki bo'lmaydi dini islomda bunday chegara yo'q musulmonga halol musulmon bo'lmaganga bu narsani qilsang bo'ladi مثلاً ربا مسلمان حرام مسلمان بمجاني ربا حرام مستيب. مثلاً أيتل هم مجا بردك بناسا تاسر قلش كريك الله تعالى أنفال سورة استى. مرحمة قلادة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون صدق الله العظيم ey iymon keltirgan mo'min musulmon bandalar bilgan holingizda bilib turib allohga va uning rasuliga va omonatlaringizga xiyonat qilmanglar deyapti ana shu oyat karima ham firibgarlikning muolajasida kelgan oyatdir allohga xiyonat qilish degani la ilaha illallohga xiyonat qilish degani alloh taoloni bir deb alloh taoloni ma'bud deb unga iymon keltirgandan so'ng alloh taoloni aytganini qilmaslik qaytarganidan qaytmasdan unga yurishlik esa allohga xiyonat bo'ladi rasulullohga xiyonat esa ashadu anna muhammadi rasulullohga xiyonat qilish degani payg'ambar alayhissalomga iymon keltirib u zotning sunnatlariga yurmaslik u zot qilma degan narsani qilishlik va u zot qil degan narsani qilmaslik qil qil bilan payg'ambarga xiyonat qilinadi va amonatlarga xiyonat esa inson o'zi va o'zi kabi odamlarga va odamlar tomonidan qo'yilgan omonatlarga xiyonat qilishligi tushuniladi va bularning hammasidan din islom bizni qaytargan birodarlar darhaqiqat biz o'z oldimizga go'zal barokatli to'g'ri namunalik jamiyat qurishni maqsad qilib qo'yganmiz va bu maqsadimizga jamiyatni firibgarlikdan holi holda ko'ra olmasdan yetolmaymiz ya'ni jamiyat oliy bo'lishi to'g'ri va yaxshi jamiyat bo'lishi uchun u jamiyat firibgarlikdan xoli bo'lishi kerak aldovdan xoli bo'lishi kerak zero jamiyatga tushadigan baraka mana shunga bog'liqdir chunki yolg'on va firib eng avval barakani ko'taradi egasini gunohkor qiladi uni egasi topgan molni harom qiladi jamiyatda zulmni ko'paytirib yuboradi mazlumlar ko'payadi va mazlum bilan Alloh subhanahu va taoloning o'rtasida parda yo'q birodarlar mazlumning ohi robbul alaminga tez yetib boradi ramazon oyida turibmiz bu oy murabbiy tarbiyachi oy bu oy ro'zador bandalarni har tomonlama xulqini axloqini tarbiya qiladi bu oyda biz ro'za tutib xulqimizni ham masalan ko'zimiz qo'limiz oyog'imiz og'zimiz hamma a'zolarimizni ham ro'zasini tutib g'iybat ig'vo bo'hton kabi narsalardan chetlanib mukammal ro'za tutishga harakat qilamiz ana shu mukammal ro'za bizni firibgarlikdan ham qaytaruvchi bo'ladi alloh taolo ramazoni karimni bizga tengi yo'q oy qilib bergan va bu oy esa o'tib bormoqda birodarlar bu kunlarimizni ramazonning har bir daqiqasini g'animat bilaylik رمضان كريم مبارك بوسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته